barchaga assalomu alaykum bugun sizlarga simmetriya hamda asimetriya haqida biroz tushuncha bermoqchiman bu albatta matematika fanidan ham sizlarga tanish atamalar bo'lishi kerak mana bu birinchi ko'rib turgan rasmlaringiz demak bu simmetriya ikkinchisi esa asimetriya buni qanday ajratib olish mumkin kelinglar shu birinchi rasmni yarmini qirqib olaman hamda buni demak teskarisiga o'giraman ya'ni oynaday xuddi oynaday o'giraman hamda ikkinchi qismini ustiga qo'yaman ko'rib turibsizlar demak chiziqlar bir birini ustiga tushdi mana endi ikkinchi rasmni yarmini qirqib olaman hamda buni ham oynaday teskarisiga o'giraman hamda ikkinchi qismini yarmiga qo'yaman ko'rib turibsizlar demak chiziqlar bir birini ustiga tushmadi bu xuddi kiyimni bichayotgan vaqtda matoni buklab demak andazani yarmi tayyorlanadi kiyim demak o'sha oldi qismi yo ort qismi bo'lsa ham demak andazani yarmi tayyorlanib mato buklangan holatda demak andaza ustiga qo'yiladi mana shu narsa simmetriya asimetriya uchun esa alohida alohida andazalar tayyorlanib demak matoni buklamasdan matoni alohida alohida joylariga qo'yib bichib olinadi kelinglar mana endi buni kiyimlar misolida ko'rib chiqamiz demak birinchi rasmimiz bu simmetriya uchinchi rasmimiz ko'rib turibsizlar asimetriya. mana bu o'rtadagi rasmimiz ana endi so'roq ostida qolyapti bu simmetriyami yoki asimetriyami demak ko'rib turibsizlar agar hozir bu rasmni teng o'rtasidan bo'ladigan bo'lsam teng o'rtasidan bo'lsam demak ikki tarafda nimalar bor Yangi bor demak yubka teng taqsimlanyapti belbog teng taqsimlanyapti old qism teng taqsimlanyapti lekin bu yerda nima bor cho'ntak bor hamda demak mana bu bezakimiz bor demak bu simmetriya ham asimmetriya ham emas shuning uchun bu simmetriya ichidagi asimmetrik yechim deyiladi buni eslab qoling demak kiyimni ikki tomoni bir xil bo'lib faqatgina bir yoki bir nechtagina kichik detal bilan farqlansa bu simmetriya ichidagi asimmetrik yechim deyiladi yana yana ham tushunarliroq aytadigan ay, ay, bo'lsak kiyim uchun bitta andaza tayyorlangan kiyim demak gazama buklanib bichib olingan bitta andaza bo'yicha ammo demak yana bir nechta detal qo'yilgan mana endi keyingisi demak erkaklar sarochkasi demak birinchi rasmimiz bu simmetriya ikkinchisi esa simmetriya ichidagi asimmetriya. chunki kiyimni hozir tushuntirganimdek kiyimni teng o'rtasidan bo'ladigan bo'lsak teng o'rtasidan bo'ladigan bo'lsak mana bunday demak kiyim ikki tarafi bir xil yengi bor yoqasi bor kaketkalari bor demak old bo'lak ort bo'lak hammasi bir xil faqatgina bitta mana shu ko'krak cho'ntagi bilangina farq qilyapti demak bu simmetriya ham asimmetriya ham emas bu simmetriya ichidagi asimmetrik yechim agar ozroq bo'lsa ham tushunarli bo'lsa keyingi rasmlarni qo'yaman o'zlaringiz topishga harakat qilinglar e'tiboringiz uchun rahmat